Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz alayhissalom sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajrga ega bo'lasiz. Bismillahirrohmanirrohim. Sahibatihi ve bani. Nom manom Alloh haqqo va jalla aytibdi. Bu kun qiyomat qayim bo'lgan kuni odamlar quyidagi insonlardan qochadi deyapti. Qochadi, oldiga borishlikdan qochib ketadi. Xohlamaydi ko'rishni. Min akhihi birinchi keltiryapti aka-uka birodaridan. Eng birinchi qochadigan. Va ummihi onasidan. Ve abihi otasidan ve sahibatihi xotinidan ve banihi ve bola chaqasidan likulli imri minhum sha'nu yughni u kunda hamma o'zi bilan o'zi ovora bo'lib qoladi.
Qiyomat dahshati shunday ekanki, u kuni azizlar hech kim hech kimga yordam bera olmay qolar ekan. Yordam berishga harakat u yoqda tursin qochar ekan. Tafsirda mufassil ulamolar mana shu oyatni tafsirda keltiradilarki, nima uchun Alloh taolo birinchi aka-ukani qo'ydi, birodarni qo'ydi. Min axihi deyapti, qalbiki yaqini ona edi. Men ummihi deb boshlash kerak edi. Odamlar qochadi onasidan, otasidan, lekin birinchi bo'lib akachilik, aka-ukachilik. O'zi aka-ukachilik tug'ishgan aka-ukachilik bor. Dindagi aka-ukachiligimiz bor. Dini aka-ukachilik hammasidan ustun turadi o'zi birodarligimiz. Mana shu bizi din nuqtai nazaridan birodar bo'lishligimiz. Lekin Alloh taolo aytayapti Qur'onda, "Min axihi", mana shu aka-ukalar bir-biridan qochadi. Nega birinchi bo'lib bundan qochadi? Nima uchun qochadi o'zi aslida? Nega qochadi? Tanimaydi demayapti, e'tibor berayotgan bo'lsangiz. Qochadi deyapti. Nega? Bir-birimizdan haqqimizni so'rab qolishlikdan qochamiz ekan. Mana shunda meni haqqi bo'lib qolgan bo'lsa, bugun meni haqqimni so'rab qolmasin kelib. Haqqi bo'lsa mendan qistab qolmasin. Nima uchun? Chunki u dunyoda endi pul bilan haq ado qilinmaydi-da. Savobidan oladi. Kelib mendan esingizdami bir paytlar mana sizda haqqim bor edi, bermagansiz, bering endi o'shini birodar deb turib oladi Allohning huzurida. Bir-birimizni haqlarimiz, aka-ukachilik haqlari, birodarchilik haqlari mana shundan qochar ekan bir-birini ko'rmaslik uchun. Ana bundan keyin onasidan qochar ekan azizlar. Onangizdan qochib qolasiz ekan. Payg'ambarimiz alayhissalomdan bir hadis keltiradilarki, bir kuni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uyga kirsalar, Oyisha onamiz yig'lab o'tirgan ekanlar. Oyisha onamizdan so'radilarki, "Nima yubkiki ya Oyisha? Seni nima yig'latdi ey Oyisha?" dedilar payg'ambarimiz alayhissalom. "Nega yig'layapsan?" deyotdilar. "Dakartun nar" dedilar. "Do'zaxni o'ylab, qiyomatni o'ylab yig'layapman" dedilar. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ni cüftü halali bölgen hayatını Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ge bağışlayan Ayşe-i Siddiqa tahallusunu olgan Peygamberimiz aleyhi salatu ve sellem'den üç bara kimni sivasız degen de Ayşe'ni degen onamız dozadan korkup yığlayaptılar. Uzları halı oturup yığlayıp oturken hallerlerde Rasulimiz alayhissalom kirib qoldilar. Shunda Oyisha onamiz so'radilarki, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, u yerda siz oilangizni, ahlingizni taniysizmi?" dedilar. "Najot izlayapti-da." Payg'ambarimiz alayhissalom aytdilarki, "Ey Oyisha, uchta makon bor, vatan bor. Talata mawatin" dedilar. "Uch xil vatan joy borki, u yerda hech kim hech kimni tanimaydi." Uchta joy bor, u yerda hech kim hech kimni tanimaydi, hech kim hech kim bilan hech narsa qilib aralashmaydi dedi. Bu birinchisi indal mezon dedilar, tarozini oldida. Taroziga amallar qo'yilayotgan mahalda hatto onamizni tanimaymiz azizlar, hatto onamizga qaramaymiz. Hatto eng suyukli farzandimizga qaramaymiz. Hatto aka-ukamizga qaramaymiz azizlar. Chunki o'sha tarozida amalim og'ir kelarmi degan o'z tashvishimiz bilan avoramiz. Rasulimiz alayhissalom aytdilar, "Indal mezon", tarozini oldida hech kim tanimay qoladi. Ikkinchisi, "Indal kitob", kitob berilayotgan mahalda. O'ng qo'limdan berilarmikin, chap qo'limdan berilarmikin, kitobimni o'qing deydigan paytda o'ng qo'lmi chap qo'lmi deb o'ylab turgan mahalda hech kim bilan tanimay qoladi, o'zi bilan avora bo'lib qoladi. Va'inda sirot va ko'prikdan o'tishlikda, sirot ko'prigidan o'tishlikda hech kim bilan tanimay qoladi. Rasulimiz alayhissalom shu gapni aytdilar Oyisha onamizga. Hozir yuqoridagi oyati karimada ham aynan mana shu ma'nosini Alloh beryapti. Mahshargohda hech kimni tanimaslik u yoqda tursin qochyapti. Birodaridan, aka-ukasidan, onasidan, otasidan. Nima uchun qochamiz? Chunki ota-onamiz bizdan so'rab qolar ekan, "Bolam, men senga ota bo'lib, ona bo'lib
qancha qancha xizmatingni qilganman. Sana deb ibodatlarimdan qolganman. Sana boqaman deb men har xil ishlar qilib qo'ygan ekanman. Buni orqasida faqat sen uchun bo'lgan bolam. Bir varaq savobingdan bergin desa qochamiz ekan yo'q deb. Buni tasavvur qila olmaysiz hozir. Bo'lishi mumkin emas deysiz, lekin oyat aytib turibdi. Alloh aytayapti, o'sha qiyomatni qoyim qiladigan zot bizni ogohlantiryapti. Ve deyapti, bandalarim, ertaga ota-onangizdan ham qochasiz deyapti. Yordam bera olmaysiz, yordam berishga qodir ham bo'lmaysiz, yordam berishni xohlamaysiz ham qochasiz. Nahot inson xo'p onasidan qochar ekan, otasidan, ana bundan keyin va sohibatihi deyapti, jufti halolidan. Bu dunyoda layli va majnun bo'lib vaqti kelganda mana shu xotinni deb onadan kechgan. Vaqti kelganda mana shu xotinni deb onasiga gap qaytargan. Vaqti kelganda mana shu xotinni deb hamma narsadan kechgan edi. Endi qiyomatda mana shu xotindan qochar ekan, xotin undan qochar ekan. Nima uchun qochamiz? Chunki ayolimiz kelib bizdan haqqini so'rar ekan, "Meni mahrimi bermagansiz, unimi bermagansiz, bering" deb. Qochib qolar ekan, ko'rinmaslikka harakat qilar ekan. Va bani va bola chaqasidan qochar ekan. Bolalaridan ham toqat yetmay qolar ekan, qochar ekan. Likulli imriyin minhum sha'nu yughni. Chunki hamma o'zi bilan o'zi avora. Wujuhu yawma idin musfira. Zohikatun mustabshira. Alloh aytibdi oyat kalimada. Endi o'sha kuni shunaqa bir yuzlar bo'lar ekan. Shunaqa yuzlar bo'lar ekan. Ular nurli bo'lar ekan. Zohikatun mustabshira. Tabassumli bo'lar ekan. Xursan mubosharatan bashoratli, xursandlik ko'rinishda bo'lar ekan. Shunaqa yuzlar bo'lar ekan. Ular savob amallarni qilgan, qo'rqmayotgan, hamma amalini Alloh uchun qilgan. Va yana shunda yuzlar bo'lar ekan. Va wujuhi yawmaydin 'alayha ghabara tarhaquha qatara. Yuzlarida g'uborli, qorayib ketgan yuzlar bo'lar ekan. Qiyomatdan turayotganda o'zi yuzidan ma'lum bo'lib qolar ekan odamni. Chunki insonning ichidagi hissiyotini yuz bildiradi. Hozir bir ontasi qo'rqib ketsa rangi oqarib ketadi. Aytamiz, qo'rqib ketibdi, rangi oqarib ketdi deymiz. G'azablansa qizarib ketadi. Qizarib ketdi rangi. Nima uchun g'azablandi, qorayadi odam. Xuddi shuni aytayapti qiyomatda ham Alloh taolo. Ba'zi yuzlar bo'lar ekan tabassumli, rohatli. Ba'zi yuzlar bo'lar ekan qoraygan, g'uborli. Ana o'sha qorayib ketgan o'sha g'uborliklar ulaika humul kafaratul fajr. Ana o'shalar Alloh taologa kufr keltirgan va Allohga fujur keltirganlar. Ana o'shalar azizlar qorayib ketadi deyapti. Payg'ambarimiz alayhi salom Oyisha onamizga haligi gapni aytdilar. Bu biz uchun aytildi. Mana aytmoqchimanki azizlarim, yoshlar o'tiribmiz hammamiz. Demak, har qancha mehrimiz, oqibatimiz bo'lsa, bu dunyoda qilib olaylik. Bu dunyoda qila olmaymiz ekan. Na otamizga, na onamizga, na bolamizga. Shuning uchun bu dunyoda qilib oling. Qanday qilib qilish mumkin bu dunyoda? Bir-birimizni ibodatga chaqiramiz. Bir-birimizni yaxshilikka chaqiramiz. Oyisha onamiz yig'labdilar, biz ham bir tomchi bo'lsa ham ko'zimizdan Allohni azobidan qo'rqib yosh chiqarishimiz kerak mana shu dunyoda. U dunyoda foydasi yo'q azizlar. Hayotimizda xuddi bizga jannat va'da qilinib qo'yganidek, xuddi bizni hamma amalimiz Allohni qoshida qabul qilingandek biror marta ko'zimizdan bir tomchi yosh chiqarmasdan o'tib ketayotganlarimiz bor. Payg'ambarimiz alayhissalom duo qiladilar, Allohim ko'zimni yoshlamaydigan qilib qo'ymagin deb. Ko'zni yoshlanmay qolishligidan Alloh saqlasin. Shunday sahobalar bo'lganlar, sahoba bo'lganlar, Alloh ulardan rozi bo'lgan degan so'ziga loyiq bo'lgan sahobalarda ko'zlaridan oqqan yoshlari natijasida ko'zni osti ariqqa o'xshab mundoq chiziq bo'lib qolar ekan, yig'lavergani. Nima uchun? Allohning azobidan qo'rqib. Alloh azza va jallaning azobidan qo'rqib yig'lab, Allohga istig'for aytib, bu dunyoda o'sha farzandimizga u dunyoda yordam bera olmaymizmi? Bu dunyoda yordam berishimiz kerak.
agar ki kimni farzandi ertalab bomdodga uxlab turganini ko'rib, "Men bolamga rahmim keldi, uxlaversin, charchagan" desa, u dunyodagi eng qahr qattiq ota-ona bo'ladi. Chunki azobiga rozi bo'lyapti. Uni uyg'otish kerak, uni boshini silab uyg'otish kerak. "Bolam, bugun men senga yaxshilik qila olmayman. Bugun men senga mehr ko'rsata olmayman. Bugun men sendan qocha olmayman. Tur bolam, ibodatingni qil. Boshingni sajdaga qo'y. Allohga istig'for ayt" deb aytilish kerak bugun azizlar. Bugun onangiz hayotligida, otangiz hayotligida bugun ularga yaxshilik qiling. O'tib ketganda ham hozir hayot bo'lib turganimizda imkoniyat bor. Savoblaringizni qiling, ota-onangizga bag'ishlang. Yaxshi ishlarni qiling, ota-onangizga bag'ishlang. Ularni daftariga yozsin. Bu dunyoda hech narsa qila olmaymiz. Faqatgina bu dunyoda. Shuning uchun Alloh haqqazza va jalladan so'rab qolaylikki, Alloh qiyomatda bizni hammamizni yuzimizni tabassumli qilsin ya Rabbi. Allohumma ahsin oqibatana fil umuri kulliha va ajirna min khizyid dunya va azabil akhirah. Allohu akbar. Assalomu alaykum.